Kızın uxladı mı? Ha, uxlat. Yüreğin uşab uxlap qaldı. Bilmiyim, kaçan geçe oruq qaldıra degen dorla bilem yaşaydı. Nima qildiysan Gunnor? Nima qilay? Kızımı dardını oylab ertayu kech halovatim yok. Operasiya qilish uchun Germaniyaga olib borish kerakmiş. Aksiga olib shu operasiyani o'zimizda qilish imkoni yo'qmiş. Germaniyaga olib borishga imkoniyatimiz yo'q-ku, Gunnor. Mayli, bir gap bo'lar. Xudodan so'raylikcha o'zi bir yo'l ko'rsatar dadasi. Mayli, siqilmang. Siz ham tushunaman dadasi, chumoli deb tinmaysiz. Aksiga gap qisqartirishga tushdingiz, kiraqib ham qiynalib ketdingiz. Mayli, bir gap bo'lar, siqilmang. Nimasini aytasan, xotin? Yoshligimda bironta yaxshi o'qishda o'qiganimda, hozir men ham bir kursning egasi bo'lib o'tirarmidim? Balki keyin direktor bo'lib ketib, menda qishloq qizi mensimasmidingiz? Ha, gapirasan-da, Gunnor. Gunnor? Eshitdingmi? Ko'chada avariya bo'ldimi? Nima ketdi, urildimi? Men qaraychi. Qo'ysangiz-chi, kechasida nima qilasiz? Sen joydami, xotin? Axir ularga bizga yor. Hozir GAI keladiki, kudi bilan sizni sudraydi. Guvohlik ber, guvohlik ber deb. Sen joydami? Chiqib qoling. Axir yordamimiz kerakdir u odamga. Nimadir bo'ldi tashqarida. Hozir, hozir men bir kelaman. Kechasi ham jim o'tirmaydi deb bu odam. Qo'lingizni bering. Yo'q, men o'zim chiqaman. O'rindiqda qizim bor. Qizim nomi. Kel, kel, asal qizim. Kel bu yoqqa. Yaxshimisan, asalim? Qizim yaxshimisan? Chiqa yering, og'rimayaptimi? Nima bo'ldi sizlarga? Aka, erimga yordam bering. Hozir, hozir. Oy, birodar. Oy, birodar. Oy, birodar. Oy, aka. O'zingizmisiz? Hozir ozroq sabr qiling. Men shifoxonaga olib boraman. Qani, bu yerga tusha olasizmi? Aka. O, birodar. O'zingizmisiz? Siz kimsiz? Aka, falokat bo'ldi. Qani, tushing. Oilangiz hammasi yaxshi, ayolingiz, farzandingiz yaxshi. Tushing, tushing, aka. Tushing. Sekin, sekin. Shoshmasdan. Hozir, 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 birodar. Gunnora, onasi. Tez mashinani kaltini olgin. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik, xotin, tinchlik. Ko'chada bir mashina g'ildiragi bo'shab, daraxtga sal urilibdi. Musofirlar ekan. Hech nima qilmabdimi? Endi hozir bilasanmi? Qarshi ularga sal yordam qilmasak bo'lmaydi. Mayli, xo'p. Sen mehmonxonani tayyorlab, choy qo'yib tur. Xo'p, ehtiyot bo'ling, yaxshi borib keling, faqat sekinroq hayding siz ham. Xo'p. Bo'pti. Bir ayol qizchasi bilan kiradi. Juda ham qo'rqib ketishgan bechoralar. Men erini shifoxonaga olib borib kelay. Boshi lat ekan ko'rinadi. Keling. Ayolga yaxshilab qara. Bo'pti. Mayli. Yaxshi o'tiringlar. Aka, hozir olib kelgan bemorim ahvoli qalay? Tuzuk, lekin bosh miya chayqalgan bo'lishi mumkin. 3-4 kun kuzatuvda bo'lishlari kerak. Xo'p. Siz bunga kim bo'lasiz? Ismi sharifi nima bemorni? Ha, ismi sharifini bilmadim. Ko'chada daraxtga mashinasini urayapti. Ko'rdim-u, bu yoqqa olib keldim. Ha, shundaymi? 3-4ta zarur dorilar kerak bo'ladi. İlacı bu sağlık körü bir şeyin siyahşı olardı. Hop, sağ olayım. Hop, hop, sağ olayım. Kımmat
dorilanmas mı ekan? Bir amallarman. Xo'p. Keling. Ye. Qimirlamang. Yoting. Chiqsi yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Qalay? Xush kelibsiz. Rahmat. Ahvolingiz yaxshimi aka? Rahmat. Xudoga shukr. Yaxshiman, pusht emasin. Sog' bo'ling. Faqat hozgina bosh og'rib turibdi. Doktorga aytsam, ketaveray desam qo'yib yubormayapti. Miya chayqalgan bo'lsa kerak aka. Endi keyingi haftaga sizga ruxsat berishar ekan. 2-3 kun yotib turasiz aka. Rahmat. Sizlarga ham yuk bo'ldim. Ancha ovora qilib qo'ydim sizlarga ham rahmat. Nimasiga ovora bo'lamiz aka? Agar taqdirda bo'lmaganda qo'y so'yib, charlab chaqilsak ham kelmasdingiz-ku. Nimasini aytasiz? Asli gapirmang. Biz asli Sirdaryodanmiz. Og'aynimnikiga to'yga kelgan edik. Kechqurun qolinglar. Kechasi yo'lda yurmanglar, ertalab ketasizlar degan gapiga quloq solmasdan kechasi yo'lga chiqib yuboribmiz. Aka, bu yo'lingizdan odam chiqib qoldimi deyman-da. Rolni daraxtga burganingizga qaraganda. Yo'q. Qarama-qarshi tarafdan kelyapti. Bir Cobalt mashina meni yo'limga chiqib ketsa bo'ladimi? Bir baxya qolganda rolni chetga burib qoldim. Yaxshi, vaqtimizga daraxt bor ekan. Shunga urilib to'xtadik. Endi bu yon bir palakatda aka. Ko'rgan, kechirganingiz shu bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Ismingiz nima deb? Meni ismim Rahmatullo. Rahmatullo. Yaxshi, necha yoshsiz? Shu 40 ni nari berisi aka. Ha, yaxshi. O'zingiz ismingiz nima? Meni otim Iskandar. Mendan biroz yoshroq ekansiz-u. Lekin sog' bo'ling. Baxtimga omon bo'linglar. Yaxshi ham sizlar bor ekansizlar. Sizlardan bir umr qarzdormiz oilam. Ya, unaqa demang aka. Endi meni o'rnimda boshqa odam bo'lganda ham shu yordamni qilar edi. Odamga odam kerak hamisha aka. Bo'lmasa odamgarchilik qayerda qoladi? To'g'rimi? Baraka toping. Baraka toping. Aka, bir-ikki kunda sizga ruxsat berishadi. Bizgiga borasiz. Yaxshilab bir tanishamiz, qo'l bola osh qilamiz. Ha, aka. Xudo xolasa. Rahmat. Hozir sizni toliqtirib qo'ymang. Dam oling. Kelingiz chiroyli bir taom pishirgan. Shuni yeying. Rahmat, baraka toping. Qolgan gapni keyin gaplashamiz. Baraka topinglar. Sağ olun. Bizikilerge salam aytin. Xavatır almayın. Hiç xavatır alışmasın. Ayoliyiz bilen kızıyız bizikide. Kelinizi yanıda. Ular bilen gaplaştım ertelap telefonda. Ulardan xavatır almayın. Ular sağlığı cahide. Rahmat. Bereke tapin. Xuda xalası siz hem ayakta durup çıksayız. Bir gürümleşemiz. Kagen gap kim gaplaşı olamız? Ağırak koyarken bizde. Ne mesela ağırak olamız hakin. Neye ne kerem? Hazır. Avukat top kerem hakin. Bereke tapin. Hazır. Sağ olun. Nigora opa, o'yinchoqlaringiz kamikmi? Ha, men o'yinchoqlarim kam. Dadam menga ko'p o'yinchoq berolmaydilar. Dadangizni pullari kammi? Yo'q, pullari bor. Faqat uni meni yuragim uchun yig'yaptilar. Yuragingiz nima qiladi, pullarni? Chunki meni yuragim kasal. Har kuni yomon qattiq sanchiydi. Keyin menga oyim dori beradilar, keyin uxlab qolaman. Dadam meni rosa ham yaxshi ko'radilar. Ularchi mendan ber ketib har doim yig'laydilar. Voy, dadalar ham yig'laydimi? Ha, bolasi kasal, dadalar yig'lashadi. Alim qo'g'irchog'imni senga beraman, ola qol. Baribir yuragim tuzalmay o'lib qolsam, o'ynaydigan singlim yo'q. Senga bersam maza qilib o'ynaysan. Yo'q, siz o'lmaysiz. Keling, doktor o'ynaymiz. Men doktor bo'laman, sizni davolayman. Sen hali kichkinasan-ku, meni katta doktorlar ham davolay olishmayapti. Yuragimni faqat chet elda operatsiya qilishda tuzalib ketarkanman.
Menem sizi davaya alamam. Kelin kolizi verin. Ha, endi uka, bizga ruxsat berasiz, xudo xolasa. Sizlarni ham ancha ovora qildik. Mana mehmonning izzati 3 kun degilgan. Sizlar esa bir haftadan beri qo'yib yormaysizlar. Uning ustiga mashinamni ta'mirlab qo'yibsiz. Kasalxona xarajatlari. Endi shunga xafa bo'lmasangiz, mana shuni olib qo'yasiz. Iskandar aka, meni xafa qilyapsiz, aka. Yani nimaga? Meni uka deyapsiz da, lekin pul uzatyapsiz. Anaqada aka ukachiligimiz qayerda qoladi? Men mingdan ming roziman. Uka. Odamni xijolat qilyapsiz da. Hech ham xijolat bo'lmang. Pulingizni oling aka. Oling, oling. Cho'ntakka soling. Oling. Aka, men mingdan ming roziman dedim-ku. Biz o'rnimizda boshqa odam bo'lganda ham shu ishlarni qilardi-da. Hozir sizlardagi insonlar juda kam uka. Mayli. Nimaki niyatinglar bo'lsa, Allohim undan ziyodasini yetkizsin. Allohu akbar. Murodboy, sizni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Keling, opa singil bo'lib tutinaylik. Biz taraflarga ham boringlar. Shirin Sirdaryoni ballog'i bilan mehmon qilamiz, to'g'rimi dadasi? Albatta. Hisob borsali bog'ramiz. Xudo xolasa senim. Ilohim, senim bitta qiladigan ishlarimiz bor. Shularni bitkizib olsak, albatta boramiz. Ha, ilohim, boringlar, boringlar. Buka Bolladan bitta shu qizingizmi deyman? O'g'limiz ham bor. Faqat u buvisi bilan birga qishloqda turadi. Shaharda o'zini erkin his qila olmaydi. Shunga buvisini oldi. O'zingizlarda-chi? Bitta shu qizingizmi? Bizni ham Jasminning qizimiz Hasan Husan akalari bor. Ular ham buvisi bilan bobosini oldida. Buvisi bilan bobosi ham qachon kelasizlar? Bir haftadan beri yo'qsanlar deb urushib yotibdi. Endi bizga yaxshilab duo qilmasangiz bo'lmaydi. Boringlar. Xudo xolasa, bolalarni olib boshqa o'tasizlar xudo xolasa. O'tiruvdik. Yana bir ikki kun mehmon bo'lsanglar, shahar aylantirardik. Mayli, rahmat. Shuncha o'tirdik, shuncha mehmon qildinglar. Mayli, ilohim amin. Yo'linglar bexatar bo'lsin. Amin. Manzil makoningizlarga eson omon yetib olinglar. Amin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda, bayramlarda yana diydor ko'rish nasib qilsin. Ilohim amin. Yaxshi boringlar. Yana yaxshi kunlarda kelinglar. Alloh akbar. Jasminga kelgan xohma yana akalaringiz. Qani qizim. Qizim yaxshi o'tiribsanmi? Voy, qizim. Nega Nigora opaning o'yinchog'ini olib olding odamni uyaltirib? Nigora opa o'zlari berdilar. Baribir o'lib qolsam o'ynaydigan sinim yo'q dedilar. Nega o'lib qolarkan? Bu nima deganing qizim? Chunki uni yurak kasal ekan. O'ynayotganimizda Nigora opa metdilar. Yurakim chet elda operatsiya qilishsa tuzalar ekan. Ammo dadasini puli kam ekan. Shuning uchun operatsiya puli yig'ib, unga ko'p o'yinchoqlar olib berilmas ekan. Bu gaplarni senga kim aytdi qizim? Nigora opam aytdilar. O'ynayotganimizda uning yana mazasi bo'lmay qoldi. Oysi dori berdi. Keyin uxlab qoldi. Ey xudoyim, o'zlarini shuncha dardlari bo'la turib, bizlarga bildirmay, bizani shuncha mehmon qilishdi. O'zi pulga zor bo'lib, bergan pulimni ham qaytargan, aytasanmi? Nimasini aytasiz? Yana har kuni tansiq taomlar bilan mehmon qilishdi.
tövbe kıldım. Şunca içlerde dertleri bulup durup, bizlerinin kungillerimizde alışkanını dedesi. Bizi kızını bir hikmette kurganımda renkleri okbak, renk perk oranganıdı. Siz mi bana? Hıdayım şifasını versin. Hiçbir bendeni farzandı bilen kıynamasın Allah'ım. Gidelim kesin bakayım. Orta tanış tanış topup yordam vermesek bu müydü onası? Şuna kakılayım dedesi. Siz yamansız. Ano, iştiniz mi? Rahmetli avariye uçurken bu adam mı? Bir hatta da mı bu yedi mihman kılıyetkenmiş. Yok. Ne koysa işçi. Bir balası bulmasa, çünkü orada kuyruk ne kılıyordu işken. Benimki o ki, bu maşinize huzur olup, yine sıcak vermesin de uyuda mekman kılıyordu. Yok. Hatta o mekmanı şifahane diyeyim davet etti. Yaxşı yine örgen bolsa gereydi. Çıkmasın de bu beçoranın başını elendirip davet etken bolsa gerek. Hayati gelen gebresi. Rahmetli ona kişiler denemez. Bana. Yine ne diyiz? Ona kabamasa, okey. Ne gibi olması üyüde bir haftadan beri mihvan kulübünü bakadı. Yürüyün ki. Barın ki, sizin adamdır. Mahallede yengililerden yaparsan, bu beçeriye tuhmet kubu oturup size. Ozu kızı kesel bu ise. Bir körü mü gör ki bir haftadan beri mihvan kulübünü bakadı. Ettim ki, kırak büyürgende anık üşü adamı öz maşinasını uğruyorken. Hatta mahalledeki maşin ustası Sardar'a ayıtı toğlatıp ben verdik ki. Eğer uğruyorken olsa ne kadar doğum diye tutup. Doğru etes. Bu tamamen öylemem ben. Akır uğruyorken maşinanın tüzeşi ki anca münçü pül getirdik ki. Koşa mekmanan. Bunu yüzünden ot almayı, arz kılmayı oturgendir de. Okey, rahmetullahın şuraya şuraya döküldü okey. Eğer şu mekman şantajçı olsa bağır mı? Tamam buldu. Tiz tiz milisege haber veremendip, razı pılın işledi okey. Beçeri, oza kızını aparasesige pul top almayı, hammadan karsora yürüdü. Kambag'alli tuyani ustida ham it qopadi degan shu de qo'shni. Ha, yuringki. Qo'lga tushdingiz. Qo'lga tushdingiz. Qo'lga tushdingiz. Qo'lga tushdingiz. Ana. Ne? Onasi. Nabbi. Shu kuz faslini juda ham yaxshi ko'raman-da. Ha, barglarni. Barglarni qara, oltin de tovlanishini qara-ya. O'zingiz kuzda tug'ilgansiz-da? Ammo bahor yaxshi ko'raman. Ha, bahorda tug'ilganman. Seni uchratganimda o'riy gullab turuvdi. Ayni bahor edi. Ketdik. Shuning uchun bahorni ham yaxshi ko'raman. O, kim bor? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ey, bu odam bormi? Yo, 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 yo. Qayerdan quyoq chiqdi? Hormaylar, hormaylar. Iskandar aka, o'zingizmisiz aka? O'zingizmisiz, o'zingizmisiz? Assalomu alaykum. Bardan baqlar. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Joydami? Assalomu alaykum, mehmon, keling. Keling, yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Chetmisizlar? Onasi, sen tez choy qo'ygin. Choyni keyin ichamiz. Ovora bo'lmaydi. Shunaqami? Bir tanishtirgani keldim. O'rtog'im, do'stim, qadirdonim. Ha. Shaharda bitta kardiofirurg vrach. Shunaqami? Yaqinda. Kamtarsan-da, kamtarsan. Yaqinda Germaniyaga butun jahon xirurglarini simpoziumiga uchib ketyapti. Shunaqami?
Shunga agar imkonlaring bo'lsa, xudo xolasa, sizlar ruxsat bersanglar, qizimizni ham birga olib ketsa deb maslahatga kelgandim. Iskandar aka, qanaqa bo'larkin? Biz operatsiyaga yetadigan pul to'pla olmadik. Unaqa imkoniyatimiz ham yo'q. Siz xijolat bo'lmang, pulni o'ylamang. Men borman-ku, uka. Nima qilib aka-uka bo'lib yuraman agar sizlarni jo'nata olmasam? Xudo xolasa, tayyorgarlikni ko'ringlar. Qizimizni tayyorlang, singlim. Iskandar aka. Keyingi safar, xudo xolasa, keyingi haftaga qizimiz bilan birga Germaniyaga ketasizlar. Iskandar aka. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmaymiz. Sog' bo'ling. Asosiysi qizaloqning sog'ligi. Sog'ayib ketsa, biz bundan xursand bo'lamiz, xolos. Rahmat. Iskandar aka. Sog' bo'ling aka. Rozi bo'ling. Rahmat, men bor. Omon bo'ling. Qani, unda qizaloqni bir ko'rib qo'ysak. Ma'qul. Qani, kiringlar, kelinglar. Kelinglar. Marhamat. Iskandar aka, keling. Keling, boshlang. Mana shu qizimiz aka. Yaxshimisan? Isming nima? Nigora. Nigora qiz. Voy, maladis. Qantiling chiqarchi. Keyingi hafta olib ketamiz. Oying bilan, adang bilan hammamiz uzoq bir joyga boramiz, xo'p? Keyin yaxshi bo'lib ketasiz. Maylimi? Keling, yana ko'ramiz. Xo'p, rahmat. Xo'p. Chiqib qizim ertaga bo'ladigan operatsiyasi yaxshi o'tsin. Ya xudo o'zing shifo bergan qizimga. Doim chopqirlab, cho'plida yugurib, sog'ayib ketsin qizim. Dadasi, qizimiz yaxshimi, nima gap? Xotir olma onasi. Kecha operatsiya yaxshi o'tdi. Voy. Aytishcha xavf orta qolganmish. Voy, kecha deysizmi? Operatsiyasi ertaga edi-ku? Onasi, xavotir olma. Sen xavotir olma deb yolg'on gapirgandim-da onasi. Muhimi qizimiz operatsiyadan muvaffaqiyatli chiqdi. Xudoga shukr qilaylik. Shukr. Dadasi, pulni qancha deyshti? Olib ketgan pullaringiz yetdimi ishqilib? Onasi, nolalarimiz Xudoyimga yetib, Iskandar akani uyimizga najot farishtasi qilib yuborgan ekan. Mendan bir summa olmay, hamma xarajatlarni karta orqali shifoxona hisob raqamiga o'tkazib qo'yibdilar. Hatto yo'l kirib borib kelish pullarini ham to'labdilar boyaqish. Onasi. Iloy, umrlardan baraka topsin. Rostsa shuni o'ylab siqildim, dadasi. Nima qildi ekan siz? Yetdimi pul ish qilib deb? Xavotir olma, onasi. Xudoga shukr. Xudo xolasa 10 kunda javob berishadi. Uyimizga qaytib boramiz, onasi. Sog'a 2 oyda qizimiz butunlay sog'ayib ketarkan. Yaxshi bo'pti, juda ham xursandman. Bu kasal boshqa qaytalanmaydi, deyishdi doktorlar. Yo'g'i. Qizimiz kasallikni yengdi, onasi yengdi. Xudoga shukr. Voy, Xudoga shukr, dadasi, nonalarim Xudoga yetib boribdi, ish qilib qizimiz sog'ayib, chopqillab yurib ketsin. Qizim, Asal qizim. Kirib, ozroq yotib olasanmi? Yana charchab qolmang, qizim. Siz xavotir olmang. Hammasi ortda qoldi. Hammasi yaxshi. Ortda qolgani kim bo'lsin avvalo? Iloy, aytganingiz kelsin. Olinglar, oling. Komil doktor to'g'ri aytibdi. Ha, 2 yil o'ynamaganini bir xumorini chiqarib olsin endi. Shunaqa, to'g'ri. Rahmat, sog' bo'linglar. Iskandar aka,
Sizi Allah'ın o'zi yetkizdi bizga. Shunaqa. Sog' bo'ling. Yetti uxlab tushimizga kirmagan joydan qizimizni dardiga shifo keldi. Sog' bo'ling. Xudoim o'zi bir chevarda aka, o'zi har bir ishni bir-biriga to'g'rilab qo'yadi. Bo'lmasam kelib-kelib siz darvozangizni oldida avtohalokatga uchrab sizlar bilan tanisharmidik. Gapirmang Shahnoz, o'sha kuni dadasiga voy do chiqmaysiz desam ham qo'yarda qo'ymasdan chiqib ketdilar. Shunday. O'zi aslida bu voqealar bizga yaxshilikka bo'lgan ekan. Shunday, shunday. Bu ham bir Xudoyimni chevarligida. Shu bahonada mana tanishdik. Shunday, shunday. Komiljon aka, sizga ham ming rahmat. Bemorlarga shifo ulashadigan qo'llaringiz hech qachon dard ko'rmasin. Odamlarning duosini olib yuringlar. Rahmat. Salomat. Shu bahona mana tanishdik, mana o'tiribmiz. Shunday, shunday. Qani vaqtga qaraylar. Vaqt soymas. He, eshitdingizmi? Ano, rahmatilla. Uri yuborgan mashina egasi bor-ku? Ha. Esa badolat odam ekan. Yo'q. Qizini Germaniyada davolatib, operatsiya pulini o'zi beribdi. Yo'q. Ha? Rahmatillaning o'zi ham xanoiy odam emas, o'zgarishi bo'y. O'zini bechora ko'rsatib yuradi. Bo'lmasam hozirgi zamonda begona odam bolasiga operatsiyaga shuncha pul beradimi aka? Mana shunga hayronman. Bo'lishi mumkin, to'g'ri. Endi cho'kadagi nima endi istaydi? Yo'q, o'zi o'ylab. Zamon o'zgarib ketdi aka. Pul ham beradimi?